Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi darsimizda o'pka disseksiyasi, ya'ni o'pkaning yorug' ichki tuzilishi bilan tanishamiz. Nafas olish organlariga burun bo'shlig'i, tiqildoq, traxeya, bronxlar, o'pka va diafragma muskuli kiradi. Havo burun bo'shlig'i tiqildoqdan o'tib traxeyaga boradi. Traxeya yarim halqa tog'aylardan iborat. Traxeya ko'krak qafasida ikkita shoxga, ya'ni o'ng va chap bronxlarga ajraladi. Har bir bronx o'pka ichiga kirib, bronxiolalarni, juda ko'p kichik naychalarni hosil qiladi. Bronxiolalarning uchi yupqa devorli bir qavat epitelidan iborat havo pufakchalari, alveolalar bilan tugaydi. Inson organizmidagi eng muhim a'zolardan biri o'pkaning ichki tuzilishini bevosita jonli namuna orqali o'rganamiz. Buning uchun bizga quyidagi jihozlar kerak bo'ladi. Sut emizuvchi hayvon, ya'ni qo'yning o'pkasi, nasos va rezina naycha. Disseksiya uchun konteyner, disseksiya qaychisi, rezina qo'lqop, yarim suv bilan to'ldirilgan stakan. Pinsik kerak bo'ladi. Bu qo'yning o'pkasi. U inson o'pkasiga juda o'xshaydi. E'tibor bering, o'pka qattiq emas. U g'ovak, elastik tuzilishga ega. Uning rangi sog'lom holatda och pushti rangda bo'ladi. Bu yurak. Yurak chap o'pka yonida joylashganligi sababli chap o'pkamiz o'ng o'pkaga nisbatan kichikroq bo'ladi. Hozir biz o'pkani shishiramiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi nasos, naycha. Biz hozir o'pka ichiga havo yuboramiz. Qarang, o'pkamiz qanchalar kengayishi mumkin. Bu biz nafas olgan vaqtimizda sodir bo'ladi. Endi esa havoni chiqaramiz. Mana, o'pkamiz yana o'z holatiga qaytdi, ya'ni kichraydi. Bu esa biz nafas chiqargan vaqtimizda sodir bo'ladi. Keling, endi o'pkamizni ichki qismini kesib o'rganamiz. Mana bu bronxiolalarning mayda shoxchalari. Ularning ichki qismida esa mikroskopik pufakchalar, alveolalar joylashgan. Endi esa bir bo'lak o'pkani suvga solib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, o'pkamiz suv yuzasida qalqib turadi. Sababi o'pkaning ichida havo mavjud. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'pka bu shunchaki qop emas, daraxtsimon tarmoqlangan gazlar almashinuv jarayonini amalga oshiradigan murakkab organdir. Aziz kuzatuvchilar, traxeyamiz yarim halqa tog'aylardan iborat. Buni hozir kesib ko'rsataman. Mana, ko'rib turganingizdek, traxeyamiz yarim halqa tog'aylardan iborat. O'ylab ko'ringchi, nima uchun traxeyamiz to'liq halqa
ko'rinishida bog'lanmagan. Nima uchun yarim halqa ko'rinishida? O'pka haqida bilimlarga ega bo'lgan bo'lsangiz, o'ylab ko'ring-chi. Nima uchun o'pka alveolalari bitta yirik pufak emas, balki millionlab pufakchalar ko'rinishida tuzilgan? Bu tuzilishning umumiy sirt yuzasiga ta'siri qanday? Javoblaringizni izohlarda kutib qolamiz.